السلام عليكم، كان عامل زي زولا ريب وكان سلاب لان بيش مي تسكو ونجي مارادونا يبيك كبوس الكورة مزا مارادونا يبيك تشوت كي تشكان لكي انجاب يو بريستور ريتنج ده ما عنده اوزم ده بريستور كارتة سوا لكن ويهم دخشة دي ده ما خدوان لسه اوزم اكامت غلاني اكامت مي موچه ما بو ابونو جا ابونو جا مزاني كي بيش مي تسكي beshta ochilgan unga keyin bular shu eski paklar hozir mana beshtani ochib qo'yganmiz hozir asosiy maradona kerak zo'r chiqqan statistikasini dribling udirjaniya mayach вообще bular kuchaytirilmagan holatida shunaqa hali вообще zo'r polni ko'rishinglar mumkin Maradona 104 bo'ladi, Pirlo 103 bo'ladi, Xabi Alonso 102 bo'ladi. Juda cho'tki chiqqan paklar. Ochishni maslahat beraman hammaga. Chunki bunaqa paklar kamdan-kam chiqyapti. 104 reytingli ham Maradona вообще zo'r o'yinchi. Qanday bo'lsa ham usulni qilib ko'ramiz. Maradona'yı bolsa o'xshasa o'xshamasa biror usul qilib ko'raveramiz. Maradona'yı bolsamiz buni. Mana Argentina kartasi bor edi, eski big time 103 bo'ladi. Lekin o'yini zo'r edi, Real'da o'yin cho'tdi edi. Uni unaqa ko'p o'ynatmasdim, qani 900 talik ketdi. Yo'q tushmadi 9 ta даже highlight o'yinchilar ham tushmadi hozir yana bir harakat qilib ko'ramiz hozirimiz 5700 coinga ochib ko'ramiz xudo xohlasa tushsa zo'r bo'lardi Hozir endi mana bittalik bo'lsamiz. Qani ketdi. Wow! Kim ekan bu endi? Bittalik. Bittalik de kim? Pirlo. Pirlo. Bir coinga tushdi. 1000 coinga Pirlo tushdi. Gap yo. Zver o'yinchi. Dushi dahshat o'yinchi. Просто buni o'ynatib kayf qovoradi odam. Screenshot qilib olamiz. Gap yo, o'z bekorga bittalik ochmagan ekanman. Shu maza qilib oldim. Xuddi o'zimga tushgandek maza qilib oldim lekin. Endi hozir yana Maradonaga harakat. Mayli endi Xabi Alonso tushishi qiyinroq bo'lsa kerak chunki bittada berib qo'ydi hozir. Pirloni endi qolgani qiynasa kerak deb o'ylayman. Chunki men ochgan paklarda hammasi shunaqa bo'lgan. Boshida bittani berib qo'yar edi, oxiriga 10 ming coingacha sudrab yurar edi. Shunaqa bo'lmasligini tilab qolamiz. Usullar qilib ko'ramiz qanaqadir. Birorta bir usul bilmayman chunki o'xshamagan. Tavakkal har nima qilib ko'raman. Esenlerde bo'lsa, xuddi shunaqa bo'lib, Ronaldo tushgan edi 9000 coinga. Birinchi kantenimi, kulbalini berib qo'ygan edi, keyin shu bilan ketdi, Ronaldo oxirida bergan. Tak. Bizga Maradona kerak, Maradona olmasa bo'lmaydi. Ustalini qani? Ya, aldadi. Aldadi bu safar. Oddiy o'yinchi bersa kerak, oddiy. Oddiy. Tak. Tushishi qiyin bo'lmasa bo'ldi endi qani. 900 talik. Ketdi.
Voy. Yana aldadimi deyman? Chota ichkari o'zgarmadi. Qani? Yo'q, yo'q. Epic emas, epic emas. Jota. Agar kim yana pak ochmoqchi bo'lsa, shunaqa bemalol YouTube da video qilib ochib berishimiz mumkin. Antisaniyada qoldiraman Telegramimni, yozsanglar. Coinsda zo'r narxda don berib, video ochib berishimiz mumkin, video qilib. Hozir maqsad Maradona. Maradona. Tak. 26 yoshli kartasi ekan, 26 yoshda chiqqan kartasi. Tak. Yana usullar qilib ko'ramiz, zo'ra tushib qolar. Tak, tak. Qani 100 tali. Bos, qani? Yo'q. Tushmadi. Endi ozgina qiyin bo'ladi, chunki Pirlo osonlikcha tushdi. Endi bu yog'i omad. Qani 900 li. Kim yo'q. U tushmayapti. Aytdim u qiyin bo'ladi endi. Chunki boshida berib qo'ydi. 100 ta ham bo'lsamiz. Yana 1-2 usulni qolamiz. Tak. Maradona'ni o'zim ham o'ynatish niyatim bor, no 103 kartasi bo'lgan uchun uncha ochkim kelmayapti. Balki yana o'qisa ochib yuboramiz. Ko'ramiz. 100 talik ketdi. Yo'q, tushmadi. Sharlisin. Yani oxirgi 900 likni ochamiz, keyin 1.5 ming coin qolsin deb iltimos qildilar. Xudo xolasa shunda tushib qolar deb umid qilamiz. Keyin 1.5 ming qolishi kerak ekan. Shuni iltimos qildilar. Mayli. Biza harakat qilib ko'raveramiz. Qani 900 lik. Bismillah. Voo! Qana ichkari o'zgardi. Kim ekan? Maradona! Yes! Maradona! Gap yo! Ko'ngilda niyatni toza qilish kerak-da, niyatni. Gap yo, lekin boru. Вообще zver bo'ldi. Omad chotki keldi. Так, 4000 coinga Pirlo plus Maradona. Вообще zver. Agar kimga shunaqa pak openinglar kerak bo'lsa, bemalol yozinglar. Xudolasa hammaga qilib beramiz. Mana 1500 qolsin deganlar, 1700 qoldi. Endi Xabi Alonso qolaveradi. Ikkita eng zo'ri tushdi zato. Xabi Alonso ham chotki, nu endi Xabi Alonso tushmaslik ehtimoli katta. Katta chunki уже ikkitani berib qo'ydi. Xabi Alonso balki oxirida berar. Akkauntlarni ko'ramiz, mana. Yomon emas akkauntlar zo'r o'zi. Hozir. Tak, Maradona eski free kartasini olib tashlaymiz. Mana Pirlo. Ta kim olib tashlaymiz bu yerda? Ammo Wilshere to'plashimiz. Tak, mana qo'ydik. Account zver bo'lib ketdi vabshe. Hozir bilan kuchaytirib ko'ramiz. Oy. Trenerlar yo'q ekan. Hozir o'yinchilarni sotib ko'ramiz endi. Balki bo'lib qolar. Tak. Bu akkauntga o'zim
Angliya bilan Fransiyani ham ochib berganman, esimda turibdi. Tak, hozir sotib olamiz bularni. Karrasko ham tushibdi. 99 dollarmidi bu? Yaxshi o'yinchi. Bular qoldi, mana Maradona turibdi. Bo'ldi. Qani sotdik. 47 o'yinchi sotib tashlamiz. Endi kuchaytirib ko'ramiz qani. Yetsa bo'ldi ish qilib. Yo'q, yetmas ekan, bo'lmaydi. Yetmasa kerak. Bittasiga yetadi. Yo, buni kuchaytiramiz. Maradonani o'zini kuchaytiramiz. Maradonani o'zini kuchaytirsak, bitta o'yinchiga yetar ekan mana. Shu ham zo'rg'a yetdi Maradonaga. Tak, mana kuchaydi Maradona, hozir buni endi avto qo'yaramiz. Statistika prosta bomba bo'ldi, bomba. Voy, buzish bo'lib qoldi-yu. Ammo mayli, reset qo'yaramiz. Avto qilsa 103 bo'lar ekan, ehtiyot bo'linglar. Avto qilsalaring 103 bo'lib qolar ekan. O'zlari reset qo'yadilar, xohlasalar. Shu bilan videomiz yakunlandi. Agar kimga-kim coin, kimdirga coin kerak bo'lsa, opisaniyada qoldiraman. Hammaga rahmat, e'tiboringiz uchun rahmat.